Aholining hayotdan rozi bo'lib yashashi yaratilgan sharoitlarga bog'liq. Hozirda butun mamlakat bo'ylab amalga oshirilayotgan obod mahalla dasturi ayni jihatlarni qamrab olgan. Toshkent shahrida dastur bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarni jadallashtirish yuzasidan respublika ishchi guruhi faoliyat yuritmoqda. Shu mavzudagi lavhamiz Olmazor tumanidan tayyorlangan. Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida poytaxtimizda obod mahalla dasturi doirasidagi ishlarni jadallashtirish bo'yicha tuzilgan respublika ishchi guruhi Olmazor tumanida ish boshladi. Prezident administratsiyasi, xalq qabulxonalari, favqulodda vaziyatlar vazirligi, Milliy gvardiya, Bosh prokuratura, Ichki ishlar, Qishloq xo'jaligi vazirliklari, Davlat soliq qo'mitasi va yana qator tashkilot idoralar mas'ullaridan iborat ishchi guruhining olmazorliklarga yordamga kelishi bilan tuman mahallalaridagi ishlar jadallashib ketdi. Bu borada ayniqsa mazkur tumanga mas'ul qilib belgilangan Milliy gvardiya bunyodkorlarining qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirishlariga qo'shayotgan katta hissasini ta'kidlash adolatdan bo'ladi. Ularga salmoqli yordam kuchining kelib qo'shilishi bilan esa ilk kunning o'zida barcha hududda ish qaynadi. Bir tomonda uyma-uy yurilib, muammolarni o'rganishga kirishilgan bo'lsa, parallel ravishda mahallalardagi bunyodkorlik ishlari yanada avj oldi. Ijodiy guruhimiz bilan mahallalarni aylanar ekanmiz. Qudratli texnikerlar tilga kirganiga, har bir ishni o'z mutaxassislari bajarayotganiga, Olmazor mahallalari yana katta qurilish maydoniga aylanayotganiga bot-bot guvoh bo'ldik. Olmazor tumani 1-sektordagi Yoshlik mahallasiga avval ham ko'p kelganmiz. Hududdagi asosiy 4 ta muammo ko'p qavatli uylarda yashovchi aholining e'tirozlariga sabab bo'layotgan edi. Tomlardan chakka o'tar, yer to'ralarida suv toshar, yo'llar o'nqir-cho'nqir, bolalar bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishi uchun sharoit yo'q edi. Hududdagi ko'p qavatli uy 3 ta yer to'lasidan to'miga qadar yangilandi. Fasadlar ta'mirlandi, tom qayta yopilmoqda. Yer to'ladagi barcha eskirgan muhandislik kommunikatsiya tizimlari almashtirildi. Shu bilan birga dastur doirasida ko'chalar asfalt qilinib, bolalar uchun mana bunday zamonaviy maydonchalar, aholi, nuroniylar, ayollar kechki salqinda havo olib, shabboda ostida bir maydonda suhbat qilish uchun ayvonlar bunyod qilindi. Bu bilan hududdagi 114 ta xonadonda yashovchi aholining eng katta muammolari hal qilindi. Ular hayotida o'zgarish paydo bo'ldi. O'z umridan rozilik tuyg'usi bilan esa yo'laklar oldida ko'chatlar bo'y cho'zdi. Gullar barq ura boshladi. Bu uylardan sal o'tgan edik, katta qurilish maydoni ustidan chiqdik. Avvaliga biror bir mehmonxona qurilyaptimi deb o'yladik. Chunki Beshqo'rg'on 3-chi mavzedagi taktugu bilan muammo botqog'iga yotgan umumiy yotoqxonani rosti biz ham tanlay olmadik. Axir qurilganiga salkam yarim asr bo'lgan bu uyda qariyb 460 nafar kishi istiqomat qilsa, ularning risoladagidek yashash uchun mutlaqo sharoitning o'zi yo'q edi-da. Ayni paytda esa umumiy yotoqxona fasadi mana bunday zamonaviy ko'rinishga keltirilmoqda. Tom to'liq yangilandi, yo'laklari ta'mirlanmoqda. Yer to'la ham ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan. Hademay pollar, sanuzellar yangilanadi va aholi o'zlarining ta'biri bilan aytganda eng zamonaviy uylardan kam bo'lmagan sharoitga ega bo'ladi. 1-sektordagi Olimpiya mahalla fuqarolar yig'ini Chimboy mavzesidagi 6 ta uy oralig'i betonlashtirish bilan birga bu yerdagi drenaj tizimi ham butunlay yangilanmoqda. Tayyor qorilgan beton paydarpay kelib turibdi. O'nqir-cho'qir ichki yo'llar, yo'laklar oldi mana shunday tekis joyga aylanmoqda. Oldingi eski ochiq navlardan yangi drenaj tizimining afzalligi qor yomg'ir suv bilan quvurga yig'ilib, zovurga chiqib ketadi. Bu bilan ham uylar oldidagi joy kengayadi, ham bu quvurni tozalash qulay, ham ochiq navlarda chiqin to'planmaydi. Uylarning oldidagi palaparchi o'ramlar ham bartaraf qilingach, havo aylandi, atrof ochildi. Endi bu o'zgarishlar tufayli aholining o'zi uy oldini ko'cha zor va gulzor qilishga kirishgan. Mahallamiz shunaqa obod bo'lyaptiki, juda ham go'zal, juda ham chiroyli bo'lyapti deb hamma xursand. Oldin qanaqa holda edik, hozir mana bu hol o'zini ko'rsanglar, havasinglar keladi-da. Ijodiy guruhimiz bilan Moyariq mahallasi Shodiyona ko'chasiga borganimizda ham katta Shodiyonaning ustidan chiqdik. Shodiyonaki bu mahallaning ta'mirtalab ichki yo'llari to'liq asfalt qilinmoqda. Hozirgacha 11 ta ko'cha asfaltlandi va bu ishlar davom ettirilmoqda. Tumanning 2 sektorida ham obodlik ishlari avjida. Chuqursoy mahallasidagi panapasqam, palaparchi binolar o'rnida zamonaviy mahalla guzari qad rostlamoqda. Hududdagi ichki yo'llar asfaltlanib, yo'laklar betonlanmoqda va bu ishlar hali davom etadi. Qorasaroy mahalla fuqarolar yig'ini Minor ko'chasidagi 2 qavatli 3 ta uy oldida ham eski ko'mirxona, garaj, omborxonalar bartaraf qilindi. Chiqindilar olib chiqilmoqda. Bu bilan atrof ochilib, shamol aylandi. Islom ota mahallasidagi eski noqonuniy qurilmalar olib tashlangach, bu hududga havo kirdi. Ayni paytda bu joylar tekislanmoqda. Hademay bu yerda ham keng ko'lamli obodonlashtirishlar amalga oshiriladi. 4-chi sektorga qarashli universitet mahalla fuqarolar yig'ini Farobiy ko'chasidagi ko'p qavatli 3 ta uyning tomi eskirib ketgan edi. Dastur doirasida uylarning 2000 kvadrat metr tomi yangilanishi bilan birga bu yil mazkur uylardan chakka o'tmaydigan bo'ldi. Hozircha uylar oralig'idagi 1280 kvadrat metrdan ziyod o'nqir-cho'nqir joylar betonlandi. Yana 4000 kvadrat metr joyga ham xuddi shunday tekis beton qoplamasi yotqiziladi va kechki salqinda huzur qilib suhbatlashish uchun ayvonlar quriladi. 1-sektordagi Chamanbog' mahalla fuqarolar yig'ini esa obod mahalla dasturi tufayli 40 yil deganda nihoyat o'z binosiga ega bo'ldi. O'zi bu yil Chamanbog'liklar uchun ancha barakali kelmoqda. Negaki, hududdagi ko'p qavatli uylar oldida bolajonlar uchun mana bunday ajoyib maydonchalar qurib berilmoqda. Tepaguzar mahallasi Qoraqamish 2-4 dahasida joylashgan mana bu hudud ham yillar davomida qarovsiz bir ahvolga kelib qolgan edi. Ayni paytda mahallada ham ishlar avjida. Atrof obodonlashtirilib,
bolalar maydonchalari bunyod qilinmoqda. Hududni ko'kalamzorlashtirish uchun yerlar tekislanyapti. Shonshuhrat mahallasida ham yillarki qarovsiz qolib ketgan hudud bugun butkul o'zgacha qiyofaga kirmoqda. Beshqo'rg'on bir mavzesidagi ko'p qavatli uylarning ichki yo'llari tekislanib, betonlashga kirishilmoqda. Qor yomg'ir suvlari chiqib ketish uchun yangi novlar o'rnatilmoqda. Avtomobillar turish uchun sharoitlar hozirlanmoqda. Hozirga qadar atrofdagi uylarning ichki yo'llari ta'mirlanib, beton to'siqlar o'rnatildi. Bolalar maydonchasi ham zamonaviy qiyofada. Umuman bu yil Olmazor tumanida ko'plab zamonaviy bolalar maydonchalari qurildi. Olimpiya dahasida bunyod qilingan mana bu zamonaviy bolalar maydonchasini har tomonlama namunali deyish mumkin. Shu bilan birga dastur doirasida tumandagi qator ijtimoiy soha obyektlarida ham katta bunyodkorlik ishlari boshlandi. Ikkinchi sektorda ixtisoslashgan 444-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti 1974 yili qurilgan bo'lsa-da, shundan buyon 2012 yili tomi, 2018 yili quvurlari ta'mirlangan edi xolos. Bino esa jihozlar bilan eskirib, deyarli yaroqsiz bir ahvolga kelib qolgan edi. Bu yil dastur doirasida bu muassasadagi qolgan barcha muammoni bir yo'la hal qilish uchun 2 milliard so'm yo'naltirildi va yaqinda bu yerda ham ishlar boshlab yuborildi. Bu yil kuzda mazkur bog'chadagi 180 nafar bolajonlar mutlaqo yangi zamonaviy sharoitda ta'lim tarbiya ola boshlaydi. Yapon tiliga ixtisoslashgan 133-chi maktab binosi ta'mirlangan bo'lsa-da, ayrim ishlar chala qolgan edi. Bu yil dastur doirasida 1.2 milliard so'm ajratilgach, mazkur maktabdagi ta'mirlash ishlarini yakuniga yetkazishga kirishildi. Aholining ishsiz, ehtiyojmand qatlamini ish o'rni bilan ta'minlash, tadbirkorlik faoliyatini izchil qo'llab-quvvatlash qamrovi yanada kengaydi. Bu borada ko'p qavatli uylar yerto'ralaridan unumli foydalanilmoqda. Bir misol, 3-chi sektorga qarashli Hazrat Imom mahallasidagi 48-chi A uyining yerto'lasida joylashgan mana bu tikuvchilik sexini chindan namuna deyish mumkin. Mana qarang, muhandislik kommunikatsiya tizimlarining tartib bilan joylashtirish natijasida bo'sh maydon qanday shinam korxonaga aylangan. Uning rahbari Nargiza Jo'raboyeva bu yerda hozircha 10 ta ish o'rni tashkil qilgan. Mahsulotlarning bozori chaqqon bo'lgach, yana 18 ta ish o'rniga ehtiyoj paydo bo'ldi. 4-chi sektorda joylashgan Beruniy mahallasidagi 28-chi uyning yerto'lasi ham tadbirkor Dilshod Hakimovga ajratilgach, bu yer ta'mirlanib, tikuvchilik sexi tashkil etildi va 18 nafar xotin-qiz ishli bo'ldi. Mahallalarda xonadonbay o'rganishlar olib borilib, temir daftar va ayollar daftarida ro'yxatda turgan oilalarning o'z aravasini o'zi tortib ketishi, og'ir ijtimoiy ahvoldan chiqish uchun har bir xonadonga mos biznes rejalar ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq qilinmoqda. Deylik, vaqtini yo'qotgan Shahlo Muzaffarova ham ayollar daftariga kiritilgach, mas'ullar uning uyiga kelib sharoitlarini o'rganishdi. Uning o'z ishini yo'lga qo'yish uchun biznes reja ishlab chiqishdi. Yaqinda Shahloxon tijorat bankidan 33 million so'm kredit oldi va Chamanbog' mahallasida go'zallik saloni ochdi. Bu faoliyatni boshlaganimga 14 yil bo'ldi. 14 yildan beri boshqa salonda shogird bo'lib ishladim. Mana shu joyni ijaraga olib, o'zimni shaxsiy faoliyatimni boshladim. 4 nafar o'zimga o'xshagan ayollarni ish bilan ta'minladim. Kelajakda yana rivojlanishni niyat qilamiz. Respublika ishchi guruhining Olmazor tumanidagi o'rganishlari keng qamrovda olib borilib, yana bir xayrli an'ana yo'lga qo'yildi. Aholi uchun karantin qoidalariga amal qilingan holda turli madaniy ma'rifiy tadbirlar, konsertlar, yoshlar oqshomi tashkil qilishga kirishildi. Kechki shabbodada o'tkazilayotgan bunday tadbirlar esa aholining barcha qatlamini bir dilbar davrda jam qilmoqda. Respublika ishchi guruhining Olmazor tumanidagi faoliyati davom etyapti.